Odam alayhissalomdan bizlarga qadar insoniyat bor ekan, hayoti uchun, tirikchiligi uchun harakat qiladi. Ayniqsa hozirga kelib dunyoda dunyo, mol dunyo borasida insonlar ikki toifaga ajralib qolyapti. Birinchi toifa ba'zi odamlar borki, baxt, saodat faqat moli dunyoda, boylikda. Bu dunyoga bir marta kelganmisan, maishatingni qilib, rohatingni qilib ol. Puling bo'lmasa, moling bo'lmasa, boyliging bo'lmasa, sen hech kimmassan degan tasavvurda butun borlig'ini, hayotini mana shu boylik to'plashga sarflaydi. Ikkinchi bir toifa borki, bu dunyoga kelishimizdan maqsad dunyo topish emas. Dunyoga e'tiborli bo'lmaslik kerak. Mol, dunyo bu boylik musulmonning ishi emas. Bunga qaramasligimiz kerak deb umuman boylikdan yuz o'girish holatlari. Bunda qiyinchilikka, mashaqqatga tushib qolish holatlari bor. Islomda esa azizlar, boylik, dunyo topish, halol kasb qilishga munosabat o'zi asli qanday? Dinimizda halol kasb qilib yashashlikka monelik yo'q, balki bunga buyuradi. Ya'ni musulmon odam halol kasb qilib, tirikchilik qilib, peshona teri bilan harakatini qilib, mana shu Alloh bergan rizqini terib olish kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Estaizu billah, huvallazi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha va kulu min rizqi va ilayhi nushur." Ya'ni Alloh aytayaptiki, u Alloh shunday zotki, sizlarga yerni bo'ysuntirib qo'ydi. Dalulan, xor qilib bo'ysuntirib qo'ydi. Mana shu yer insonlarga bo'ysundi. Bas shunday ekan, o'sha yerni har tomonidan sayohat qiling, tijorat yoki dehqonchilik qilib, Alloh bergan rizqni terib yuravering va Allohning bergan rizqidan tanovul qiling. Qiyomat kuni tirilib, bir kuni hammamiz Allohning huzuriga qaytamiz. Tirilib, bir kuni uning huzuriga qaytish. Mana bu oyati karimada Alloh taolo insonlarga, bizlarga aytayaptiki, yerni sizlarga bo'ysuntirib qo'ydim. Endi mana shu yerdan foydalaninglar, tirikchilik qilinglar. Dehqonchilik qilasizmi, yoki uni ustida yurib sayohat qilasizmi, tijorat qilasizmi? Mana shu ishlarni qilinglar. Ammo bir narsani unutmanglarki, bir kuni huzurimga qaytasizlar debdi Alloh taolo. Demak, biz bu dunyoda ham tirikchiligimizni o'tkazishlikka harakat qilishlik bilan birga Allohning huzuriga borishligini doimo yodimizda tutmoqligimiz kerak. Halol kasb bilan dunyo topib, halol kasb bilan oilani tebratishlikka qilinayotgan harakat uchun ham katta-katta savoblar bor. Qolaversa Allohning buyrug'i bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam aytadilarki, talabu kasbil halal faridatun ba'dal farida. Halol kasbni talab qilish farzlardan keyingi bir farz. Ilm talab qilishlik farz bo'lsa, ana o'shandan keyin kasbni, halol kasb qilishlik ham farz. Musulmon odam azizlar, birovni qo'liga qarab qoladigan ta'magir, birovga muhtoj bo'lib turishlik kerak emas. Tasavvurida unday bo'lmaslik kerak. Hattoki bir paytlar mana shu tariqat yo'liga kirganlar, tasavvuf yo'liga kirganlar shu darajada bo'lganki, dunyodan yuzi o'girib ishlamaymiz, hech narsa qilmaymiz deb ko'chalarda o'sha ma'lum bir narsalarni qo'yib qo'yib yoki bo'ynalariga bir qovoqlarini osib yurardiki, odamlar o'tib ketayotib ularga pul tashlab qo'yib, shundan tirikchilik qilib, ular go'yo zikrda yurardilar. Bahovuddin Naqshbandiy hazratlari mana shuni tartibga keltirganlar. Ular aytganlarki, tariqat degani, tasavvuf degani bu ta'magirlik degani emas. Birovlardan tilamchilik qilib yashash degani emas deb ana o'shanda haligi doim bizga mashhur bo'lgan gapni aytib o'rgatganlar. Dilbayoru dasbakor. Qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling mehnatda bo'lsin. Mehnat, halol kasb sizni Allohning zikridan mashg'ul qilib qo'ymasin. Va zikr bilan mashg'ul bo'lib, mehnatdan, boshqa narsadan qochib qolmaslik kerak. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bir kuni ashablari bilan ketayotgandilar. Bir masjidda bir yigitni ibodat qilib turganini ko'rdi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu qarasalar, bir yigit namoz o'qib turibdi. U namoz payti emas. 5 mahal namoz emas. Qaradilar, qarasa namoz o'qib juda chiroyli ibodat qilyapti, o'tib ketdilar. Yana bir qarasa, yana bir necha marotaba o'tganda har safar mana shu yigitni masjidning ichida shu ibodat bilan, zikr bilan mashg'ul bo'lganini ko'rdilar. Bir ko'rinishidan yaxshi ish. Tashqaridan agar qarasak yaxshi, demak doimiy masjidda chiqmasdan ibodat qilyapti ekan, mayli. Lekin xalifa, mo'minlar amiri Hazrati Umar boshqa narsadan o'ylandilar. U yigitni menga chaqiringlar dedilar. Chunki 5 mahal namoz vaqti emas. Hozir hamma ishlaydigan bir vaqtda u o'tiribdi. Chaqirib aytdiki, seni bir necha marta o'tdim, mana shu masjidda ibodat qilib turganingni ko'rdim. Hech chiqmaysan ekan, shu yerda ekansan. Tirikchiliging nima bo'lyapti dedi. Qanday yashaysan dedi. Shunda haligi yigit aytdiki, mana akam tijoratchi dedi. Akam tojir. Akam bilan kelishib oldik. U o'zidan oshini mana bola chaqamni ham, meni ham boqib turadigan bo'ldi. Men mana shu joyda ibodat bilan mashg'ul bo'laman dedi. Nima deb o'ylaysiz? Hazrati Umar uni maqtadimi ibodati uchun? Hazrati Umar unga qarab aytdilarki, "Ahuka a'bat minka" dedilar. Seni aking sendan ko'p ibodat qiluvchi shaxs ekan dedilar. Seni aking sendan ko'ra obidroq ekan. Chunki birovni qo'liga qaramasdan harakat qilib tirikchiligini o'tkazishlik bilan farz ibodatlarni bajaryapti. Ana shundan kelib chiqib bizni dinimiz tarki dunyo qilib, dunyodan, mol dunyodan yuz o'girib, hamma yoqdan ketishlikka buyurmaydi. Balki harakat qilib halol rizq topishlikka, o'sha dunyosini halolga sarflashlikka ta'lim beradi. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam xayrukum man akhadha min hadhihi va hadhihi deganlarda maqtab turib, ummatning ichida eng yaxshilari bor, ular bu dunyoligini ham qiladi, u dunyoligini ham qiladi. O'zi tadbirkor bo'lishlik bilan birga taqvoda, ibodatda turishligi qanday ham yaxshi azizlar. Ana shu nuqtai nazardan Rasulimiz alayhissalatu vassalam sahobalarga ko'p ta'lim berganlar. Qo'li bilan mehnat qilishlikni ta'lim berib aytganlarki, ma akala ahadun ta'aman qat khayrun min an ya'kula min amali yadihi. Ya'ni insonga o'z qo'l mehnati bilan topgan narsasidan yeyish yeydigandan ko'ra yaxshiroq taom yo'q dedilar. Beta'mada qo'lingiz bilan mehnat qilib, peshona teri bilan topilgan dunyo bu juda ham joyiga keladi. Lekin ibodatni, bandalikni esdan chiqarish kerak emas. Zindagi omad baroyi bandagi, zindagi bebandagi sharmandagi. Mana shu gap bor mana. Zindagi degani tirikchilik degani. Tirikchilik hammada bo'lish kerak. Zindagi omad baroyi bandagi. Hamma bandalarning boshiga kelgan narsa bu tirikchilik. Lekin o'sha tirikchilik zindagi bebandagi sharmandagi, agar bandasizlik bilan bo'lsa bu sharmandalik. Tirikchilikni deb banda ekanligingizni esdan chiqarib qo'ymang deyapti. Allohning quli ekanligingizni esdan chiqarmang. Ammo tirikchilik kelgan, bu tabiiy, qabul qilamiz. Lekin bandalikni esdan chiqarmagan holda tirikchiligini davom ettiramiz.